Hurmatli Pakandi qishlog'i, Pakandi mahallasi, Besh Chinor mahalla ichidagi yosh kichkinagina mahalla ahli. Sizlarni mana shu kirib kelgan Navro'z ayyom bilan tabriklayman. Har kuningiz Navro'z bo'lsin. Alisher Navoiy aytganday, har kuning qadri ulug'on, har kuning Navro'z bo'lsin. Navruzim, kunlar ichra o'zingsan ham Navruzim, kelinchakday qoshi kamon Navruzim, qadam bossang kecha kunduz teng bo'lg'ay, yashil zamin, moviy osmon Navruzim, qishni olib uchib ketar qarg'alar, qaldirg'ochlar kuylar shodmon Navruzim, arg'amchining rasmin chizar turnalar, chor tevarak abru nayson Navruzim, kengliklarni sog'inadi ko'ngillar, sumalakla siylar jonon Navruzim, shillik o'ynar yalangoyoq bolalar, qadamlari qutlug' mehmon Navruzim, buncha go'zal, buncha saxiy bo'lmasang, unutilargina gumon Navruzim, yoshing ko'rib havas qilar chinorlar, beschinorlar, hamisha bahor mohi tobon Navruzim, Biroq ravshan gunohidan o't bir bor, baxtimizga bo'l sog' omon Navruzim. Endi juft bo'lsin deganda qarsashasiz.